Assalomu alaykum, Hosil chorva kanali obunachilari, YouTube foydalanuvchilari, do'stlar, qassob aka ukalar, shu videomiz sizlar uchun rosa manfaatli bo'ladi, do'stlar. Hop, bugungi sanamiz 2026 yilning 18 iyun sanasida turibmiz. Qadrdonlar, manzilni eslatib o'tamiz boshimiz, videomiz boshida. Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Xonbog'i mahallasida shunaqa ikkita gigant yil buqalari sotiladi, do'stlar. Greenfordni 100ga 100 variantidan, qadrdonlar, simentalga adashtirib qo'ymaysizlar. Bunisini olinayotganda avlikol deb berilgan. Hop, ana, kela, kela, bo'yinni ko'ringlar, akalar. Yeb ichishlari behijolat, do'stlar. Yemasa, ichmasa, mol qoladi. Qassob aka ukalar, bu videomiz sizlar uchun bo'ladi. Mana Greenfordimizni bitta ko'rib baho berasizlar, do'stlar. Toza kunjara yegan buqalar bular, original gigantlardan bo'ladi, aka ukalar. Xudo xohlasa, qassob aka ukalarimiz ko'rib, yoqtirib telefon qilsanglar. Odamlar, shunaqa yaxshi buqalar meni ham uyimda bo'lsin deganlar bittadan laykni bosib, yaxshi niyat, mashalloh deb niyat qilsanglar, xudo xohlasa, sizlarni uylarda ham shunaqa Greenfordni 100ga 100 variantlaridan bo'ladi. Ona, qadrdonlar, bunisi ham bir biridan dahshat. Xudo xohlasa, ko'rib bahosini berib, mana oyoqlari, hamma yo'g'i zo'r. Qo'ldan kelgancha chiroyli baqilgan, akalar, yaxshi niyatda, aka ukalar. Xo'p, do'stlar, endi buni puliga keladigan bo'lsak, jupini olaman degan aka ukalar 95 milliondan jicha kami bor. Jupini savdo qilaman degan aka ukalar, qassob aka ukalar. Xo'p, taroziga ham shunday olib chiqiladi, 70 mingdan tortib beriladi, aka ukalar. Xudo xohlasa, 750 tepasidagi buqa ko'ryapman men, xudo xohlasa. Orqa ketlari joyida, mana bo'yin sohasi ham to'lgan, xudo xohlasa. Ovozlarimiz o'ta yaxshi. Ko'rib bittadan laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Avliko'l degan variantidan. Uni olayotganda shu egasi Avliko'l deb berilgan. Российский simentalga ham o'xshab ketyapti. Bahosini berib, qassob tanishlarga jo'natinglar. Dehqonni uyidan, xudo xohlasa, mana ukamiz boqqan yaxshi niyatlarda. Do'stlar, ko'rib baho berib. Akalar, joning sog' bo'lgur deb bitta laykni bosib qo'yasizlar, jigarlar. Mana tepalar, akalar. Tepalardan video qilaman sizlar uchun, mana. Ko'ryapsizlar. Chuqur joyi yo'q, hamma yo'g'i to'lib toshgan novvosni, akalar. O'tmaqa. Joning sog' bo'lgur. Ukalar, bittadan laykni bosib, qassoblarga jo'natib qo'yasizlar. Manzil yana bir marta eslatib o'tamiz, do'stlar. Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Xonbog'i mahallasida. Dehqonni uyidan shunaqa arzon, zo'r joydan topib qo'ydik. Ma'qul kelsa telefon qilinglar, pastda nomerlarni qoldiramiz, jigarlar. Bizni kuzatishda davom etib, bittadan laykni bosib, поддержка qilib turasizlar. Shunaqa dehqonlar uyidan video syomkalar olib boramiz, xudo xohlasa. Do'stlar, ko'ringlar yana bir marotaba. Mana orqa ketlari. Mashalloh. Joning sog' bo'lgur. Boqqan, olib sotgan yaxshi foydalansin. Do'stlar, ko'rasizlar. Kamroq gapirib, ko'proq video qilyapmiz, do'stlar. Yaxshi ko'rinish, ma'lumot yaxshi bo'lishi uchun. Oyoqlari, sog'lik, salomatligi zo'r novvoslarni. Muammosi yo'q, xudo xohlasa. Biz kuzatishda davom etib, bittadan laykni bosinglar, jigarlar. Biz ishonchinglarni oqlash uchun doim harakatdamiz, do'stlar. Shu videomiz foydali bo'lsa, bundan xursand bo'lamiz. Sizlarning uylarda ham shunaqa novvoslar bo'lsa, telefon qilsanglar, video syomka qilib beramiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.